Assalomu alaykum qadrli muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Kutilmagan surprizlar bilan loy qilishni yaxshi ko'radigan Sitora Farmonova o'ta dabdabali holda gender party o'tkazdi. Kuni kecha kundoshi Farida Qulmatovaning qizlarini to'yi bo'lib o'tdi. Shunda ham Sitora Farmonova ko'plab shov-shuvlarga va negativlarga to'lib ketdi. Bunga sabab kundoshining birinchi turmush o'rtog'idan qizi bo'lgani va bu qiz Sitora Farmonovaning eriga hech qanday aloqasi yo'qligini ochiqchasiga Instagram tarmoqqa qo'yib, ko'pchiliklarni muhokamasiga sabab bo'lgandi. Bugun esa u o'ta dabdabali holda tug'ilgan kun o'tkazdi. Internet tarmog'ida esa Sitora Farmonovaning gender partisi degan mish-mishlar tarqalib ketdi. Bunga sabab yaqindagina to'y qilgan Rayhon Ulasenova. U yaxshi niyatda Sitora Farmonovaga bolalar so'rg'ichini olib keldi. Balki Sitora Farmonova homiladordir. Buni ko'pchilikdan yashirayotgan bo'lishi mumkin. Tez orada kutilmaganda yana bizlarni hayron qoldiradi degan umiddamiz. Sevimli aktrisamiz Sitora Farmonovaga o'z tilaklaringizni, tabriklaringizni bildirib qolishingiz mumkin. Aziz muxlis, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni, like bosishni unutmang. Eng so'nggi va qaynoq yangiliklar faqatgina bizda.